Assalomu alaykum aziz do'stlar, Halim Smart do'konimizda iPhone telefonlarimiz ozgina bo'lsa ham tanishtirib o'tamiz. Birinchi telefonimiz iPhone 8, holat ideal holatda, hamma yo'q, radnoy, ishlashlari yaxshi. Telefonimiz adashmasam 78 yomkisda 64 GB lik koreyski variant region. Telefonimizni Halim Smart do'konimizdan 1 400 000 so'mga xarid qilishingiz mumkin. Xuddi shunaqa xususiyatlar iPhone 8 qidirib yurgan do'stlarimizga videoda yuborib qo'yasizlar, modelini qilib qo'yasizlar. iPhone 7'larını satıladı. Bunisi Gold'ı. 32 GB'lik holati yaxshi. 100 yomkisida 32 TL'lik. Telefonumuzu 1 milyon so'mga qilib beramiz. Keyingisi iPhone 7 128 GB'lik. Yomkisida 93 bo'lishi kerak adashmasam. Holati yaxshi. 128 GB xotiraligi iPhone 7'ni 1 200 000 so'mga xarid qilishlar mumkin 128 TL'ligini. Keyingisi iPhone XS. Rossiya region karobkalari bor, holat ideal, 81 yomkisida 64 GB'lik. Hamma yo'g'i radno, hamma yo'g'i ishlaydi, hamma yo'g'i chiqadi, hamma yo'g'i radno, hech qanaqa nuqsoni yo'q. Telefonimizni oxirgi narxi, окончательный ценасi 220 dollarga qilib beramiz. iPhone 11 Pro holati ideal holatda, hamma yo'g'i radno, hamma yo'g'isini, hamma yo'g'i ishlaydi. Telefonimiz 64 GB'lik. Koreya region telefonimizni Halim Smart do'konimizdan oxirgi окончательный ценасi 320 dollarga xarid qilishingiz mumkin. Telegram kanalimiz ssilkasini qoldiramiz. Keyin telefon raqamimizni ham xarid qilmoqchi bo'lganlar bemalol telefonimizga telefon qilsangiz ham bo'ladi yoki Telegram kanaliga kirib boshqa telefonlarimizni ham ko'rsangiz bo'ladi. Barter xizmati ham bor. Mobilda sizlarda sal pastroq yoki tepiroq telefoninglar bo'lsa, holat yaxshi shunaqa ideal bo'lsa kelishaveramiz. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Makrodekanchida 21-chi do'kon. Aloqaga chiqaverasizlar. Halim Smart do'konimizdan eng yaxshi telefonlarimiz sizlar uchun. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.